Bir necha kun avval poytaxtdagi jamoat transportlari holati, aholining bu boradagi taklif va e'tirozlarini o'rgangan edik. Lavhamiz ijtimoiy tarmoqlarda joylanishi bilan yurtdoshlarimiz o'z hududlari bilan bog'liq bu boradagi fikrlarini ham bo'lishdi. Bu arada ayrim rasmiy rahbarlar, hatto vazirlar ham jamoat transportlarida ko'rinish bera boshladi. Bular orasida Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov hamda transport vaziri Ilhom Mahkamovlar ham bor. Oradan biroz vaqt o'tdi. Turli rasmiy sahifalarda poytaxtdagi jamoat transportlari holati yaxshilangani aytilmoqda. Xo'sh, bu gaplar qanchalik asosli? Jamoat transportlari bilan bog'liq hozirgi ayni paytdagi holatni o'rganish maqsadida biz bugun yana ko'chaga chiqdik. İzda dahası ve Toshkent Markaziy Universal Magazini avtoshoh bekati yo'nalishida qatnaydigan 13-chi avtobusni soatlab kutavergan yo'lovchilar charchashdi. Nahotki avtobusni ko'paytirishning imkoni bo'lmasa, qachongacha yo'lovchilar avtobusni qorasi ko'rinarmikin deya yo'lga termilib o'tirsa. Yo'lovchilar 13-chi avtobusni kamida 40-50 daqiqa, gohida 1 soat kutadigan bo'lishganidan norozi. Bu norozilikka kim barham beradi? Mutasaddilardan javob kutamiz, deb yozgan edi bir oy muqaddam. İctimai tarmoq faoli Xonbibi Himmat qizi. 3-ta yo 4-ta avtobus bo'lgan. Hozir 10-ta avtobus bo'ldi. 6-ta qo'shimcha qo'yildi bizada. Aynan 13-chi yo'nalishga. Ha, aynan 13-chi yo'nalishga. Boshqa yo'nalishga ham qo'yilgan avtobuslarimiz bor. Interval unaqa uzoq emas. Hozirgi 15 minut uzoqi maksimalni bo'lsa 12 minut. Не приходится долго ждать. Раньше бывало по часу ждали. Сейчас 5 минут не прошло, прошел автобус, приехал автобус. А вы на каком автобусе едете? 13-й автобус, вот я пользуюсь сейчас. Было такое, я один раз час ждала. Всего было 2 автобуса на рейсе. Сейчас очень быстро приходит, очень удобно. Кстати, вы знаете, 13-й это мой самый ходовой автобус. И честно признаюсь, я всегда на него жаловалась. Потому что часами я ждала, часами на работу не могла доехать спокойно. Вот по 40 минут не было автобуса. Это ужас, когда Фархадского невозможно было доехать. Сейчас сделали новый автобус. Это прямо счастье для нас, для пассажиров. Потому что это время, экономия нервов наших. И как бы, чтобы все было хорошо, спокойно доехал. Не надо ловить такси и спокойно. За минимальный проезд можно доехать до нужной точки. А вы когда заметили, что вы ошиблись в ситуации? Вот буквально неделю как назад, где-то в течение недели. Я прям очень рада. Спасибо большое. Bizga ma'lum bo'lgan e'tirozlar orasida poytaxtdagi 37-chi yo'nalishli avtobus ham bor. Biz bugun 37-chi yo'nalish ahvoli qanchalik yaxshilanganini bilish maqsadida mana shu yo'nalish bo'ylab harakatlanamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 37-chi avtobusdan doimiy ravishda foydalanasizmi? Endi chiqishim. Ha, endi chiqishim. Hech ham yurmaganman. O'zi qaysi jamoat transportlarida harakatlanasiz? Naqada? 58-ga chiqamiz-a, 130 bor. Sergelining yo'nalishi bo'yicha. Hozir jamoat transportlari ahvoli yaxshilangan degan gaplar yuribdi. Bu gap qanchalik haqiqat? Siz sezdingizmi bu haqda? Bizning transport o'zi yaxshi yuradi. 130 bor ham yaxshi yuradi, 58 ham yaxshi yuradi. Endi yaqin metroda kelamiz lekin. Men qiynalmayman lekin transportdan. Umuman sizni ham qulog'ingizga chalindimi jamoat transportlari intervallari yaxshilanganligi haqidagi ma'lumotlar? Televizorda eshitdim, to'g'risi. Oylikni ko'tarilar ekan deyshti, anaqalar transportlar yaxshi yurar ekan deb eshitishdi. Bir xil vaqtlarda juda ham orasi, masofasi uzoq bo'ladi. Odamlar mana qishki sovuqlarda ko'chalarda turib qolyapti. Shahar ichi yaxshi, shahar sal Sergeli tomonlarda xiyro, masalan, Stroytelga yuradigan avtobuslar oralari yarim soatgacha cho'zilib ketadi. Qaysi avtobuslarda harakatlanasiz? Men 99, 122, 145. 99li juda ham odam shu darajada ko'p yuradi. Ba'zi avtobuslarda to'xtamasdan o'tib ketadi. Chunki odam sig'maydi avtobus. Fikrim shu tezroq kelsin. Astanovkalar tez yetib kelib, ko'p kutib qoladi, mana kechikpayt ishdan chiqib uyga boramiz yo kechikpayt ishlaydiganlar bor. Shu vaqtiga yetib kelsa shu programni joyimiz yo'q. Demak, kunduz kuni yaxshi, kechikpayt shu nimada, kech 6dan keyin. Qaysi avtobuslarda harakatlanasiz? Ko'pincha 37, 55, 28. Ko'plab avtobuslarga qatnayman. O'qishga boraman, ishga boraman, uyga qatnaydim, shunaqa.
Bundan avval 55-chi yo'nalishli avtobusda 2 dona avtobus bor edi. Hozir 5 tagacha ko'paytirilibdi. Hozir ilova orqali ko'rdim. Umuman 1 hafta ichida 55-chi avtobusda interval yaxshilanganini sezdingizmi? 55-37 yaxshi, mana bu 28 shunga o'xshagan nimalar nimalar vaqt yetib kelmaydi. Kechikpay, faqat kechikpay, kunduz kunlar yaxshi. 4 ta yo'nalishli avtobus bo'lardi. Hozir mana 7 ta, 8 ta bo'lgan. Oldin 4 ta edi. Bizda ilova bordi. ZTM ilovasi bor, shu ilovaga qarab bilamiz nechta avtobus, nechta orqada yetib keladi. Hozir ancha yaxshi yaxshilandi. Necha daqiqada kelyapti 55-chi avtobus? Endi interval vaqtimiz 14 minut oldin shunaqa bo'lardi. 14, hozir 10 minut. O'sha 8 minutda ham keladi hozir bitta sinovkaga. Chunki oraliq uzoqdi, juda ham uzoq bo'ldi. Ko'paygan sezildi. O'tgan safar 55-chi yo'nalishdagi avtobus bo'yicha e'tiroz bo'lgandi. Intervallar uzoq, avtobuslar kamligi bo'yicha. Hozir ko'ryapmiz, ahvol biroz yaxshilangandek. Avtobus ko'paygan, 5 ta yurimiz hozir. Interval ham naqa katta emas. Shu 20, uzoqi 25, 20 atrofida yurimiz hozir. Shu boshqa nima deyman, xudo xolasa bu yoqiga endi avtobuslar chiqib tursa, yaxshi yuradi yana xudo xolasa bu yoqiga qo'shilib yana. Oldin nechta avtobus harakatlanardi bu yo'nalishda? 2 ta, 3 ta yurardi o'zi. Shu kam edi. Shopir yetishmovchiligidan. Mana hozir endi xudo xolasa odamlar endi ko'payyapti-yu shopirlar ham. Xursandmiz biz ham maalesef. Qachon qo'shildi qo'shimcha avtobuslar? Bo'lsa 1-2-3 kun bo'ldi-yu menimcha qo'shilgan bo'lsa. Hozir nechta avtobus harakatlanyapti? Oraliq intervallar necha minutdan bo'lyapti? 20 minutdan hozir. 20 minutdan yurimiz 5 ta avtobus yuribdi hozir. Bu 20 daqiqalik interval odamlarni ko'p kutishiga sabab bo'lib qolmaydimi yoki tiqilinch bo'lib qolmaydimi? Naborot xursand bo'lishadi-yu, oldin 1 soat, 1 yarim soatlab mana bu bo'lib ketilardi. Uzilish bo'lib qoladi. 20 dekabr kuni parlament va O'zbekiston xalqiga murojaat yo'llagan prezident Shavkat Mirziyoyev 2023 yilgi ustuvor yo'nalishga to'xtalar ekan, keyingi yildan hududlardagi jamoat transportlari bilan bog'liq ahvol ham yaxshilanishini ma'lum qildi. Siz qayerda istiqomat qilasiz? Sizning hududda bu boradagi ahvol qanday? Izohlarda yozib qoldiring. O'ylaymizki, mas'ullar bunga e'tibor qaratishadi. Omon bo'ling.